77 yoshli prezident Islom Karimovning komaga tushgani haqida matbuotda paydo bo'lgan xabarlar ortidan ozodlik mushtariylari O'zbekiston prezidenti Karimov komaga tushgani rostmi degan mazmunda savollar bilan murojaat qilmoqdalar. O'zini Qozog'istondan bek deb tanishtirgan tinglovchimiz gapiradi. Shu man kisha eshitdim-da 28 yanvar kuni Oqsaroyda Karim quladi deb-da, og'rib kasal bo'lib quladi. Men uni televizordan aytdim, mana Qozog'istonning televizorlaridan aytdim men so'ng. Euronews degan 11-chi kanalda bor-ku, ana shu 11-chi kanalda soat 8:00 xabardan aytdi. Shuni siz o'zingiz nima deb o'yladingiz? Ishondingizmi shunga? Shunda ana Qozog'istonda gazetalar gazet bor-ku, gazet anda nima deydi? Gazetalar nima deydi? Shular xabar berganda Qozog'istonga Oqsaroyda quladi deb. Avvalroq muxolifatdagi O'zbekiston xalq harakati prezident Karimov 28 yanvar kuni kechqurun Do'rmondagi Ko'ksaroy qarorgohida kechki ovqat payti go'yoki hushidan ketgani va bir kun hushsiz yotgani haqida xabar tarqatgandi. Markaziy Osiyo va Rossiyadagi o'nlab nashrlar va axborot agentliklari O'zbekiston muxolifatiga tayangan holda bu xabarlarni e'lon qildi. Yandex qidiruv sayti orqali prezident Karimovning go'yo komaga tushganligi haqidagi xabarni rus tilidagi 25 dan ziyod sayt ko'chirib bosganini ko'rish mumkin. Shu jumladan Rossiyaning Raspalt, Qirg'izistonning CNews, Tojikistonning Asia Plus va Qozog'istonning Tangri News kabi yetakchi axborot agentliklari ham bu xabarni e'tibordan chetda qoldirmadilar. Ayrim nashrlar hatto prezident Karimov o'zi O'zbekiston va mintaqani nima kutmoqda kabi savollarni bera boshlaganlar. Karimovning kasal bo'lib qolgani haqida xabar mamlakat kelajagi haqidagi savolni o'rtaga chiqardi deb yozdi CNews. Raspalt esa O'zbekiston xalq harakati xabarga ishonchsizlik bilan yondashish kerak deb yozadi. O'zbek diktatori olamdan o'tkuday bo'lsa, yuzaga keladigan vaziyatni Iosif Stalin o'limidan keyingi vaziyat bilan taqqoslasa bo'ladi. Tuzum saqlanib qoladi, ammo asta-sekin yemirilib borib, oxir-oqibat yo'q bo'ladi deya xulosa qiladi Raspalt muxbiri. O'zbekiston xalq harakati xabariga Vesti KGda o'z munosabatini bildirgan mintaqa xavfsizligi bo'yicha tahlilchi Artur Meditbekov prezident Karimovdan keyin O'zbekistonning radikallashgan ekstremistik muxolifati mintaqani beqarorlashtirish orqali hokimiyatga kelishga urinishini bashorat qilgan. Armanistonning NewsAm axborot agentligining yozishicha, Karimovning go'yo kasalligi haqida xabar paydo bo'lgan kuni O'zbekiston birinchi kanalidagi axborot dasturida mamlakat yengil sanoatidagi yutuqlar haqidagi odatiy lavhalar efirga uzatilgan. Ko'ngilochar dasturlar ko'pligi tufayli Karimovning kasallangani, kasalxonaga yotqizilgani haqidagi xabar haqiqatdan yiroqqa o'xshaydi deb yozadi NewsAm. O'zbekiston rasmiylari esa prezident Karimovning komaga tushgani haqida dunyo matbuotida bosilayotgan xabarlarni sharhlashmayapti. O'zbekiston prezidenti matbuot xizmati ozodlik savollarini javobsiz qoldirdi. O'zbekiston tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati rasmiylaridan biri esa bu masala bizga tegishli emas, bizda bu haqda ma'lumot yo'q deya javob qiladi. Men Hurmat ismim Ozodlikdan Pragadan qo'ng'iroq qilyapman. Ozodlik? Ha? Xo'sh. Ha. Bu butun matbuotda, mana Rossiya matbuotida, qo'shni davlatlarning matbuotida, umuman dunyo matbuotida go'yoki O'zbekiston prezidenti Islom Karimov komaga tushgani haqida xabar berilyapti. Qozoq tilida, qirg'iz, o'ris shu haqda bir jamoatchilikka bilgi beriladimi yoki inkor qilinishi kerak bu narsa, agar noto'g'ri bo'lsa-da shu haqda. Bu masala bizga tegishli emas, boshqa kerak. Lekin gap bu yerda yurtboshi haqida ketyapti-yu, O'zbekistonning prezidenti haqida gap ketyapti. Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati chet el matbuotida bosilgan har bir axborotni kuzatib borish va shunga munosabat bildirish kerak-ku. Yo'q, biz tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmatimiz. Aha. Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmatimiz. Bu haqda ma'lumot yo'q. Bizda bizni sayt bo'ladi. Muxolifatdagi O'zbekiston xalq harakati 77 yoshli prezident Islom Karimov hushidan ketgani haqida birinchi marta xabar tarqatayotgani yo'q. OXX bundan avval o'z sahifasida Karimovning o'tgan yil mart oyida go'yoki yurak xurujini boshdan kechirgani haqidagi xabarni bosgandi. Bir necha kun o'tib, Islom Karimovning Moskvaga amaliy tashrif bilan borishi uning sog'lig'i yomonlashgani haqidagi shubhalarni chippakka chiqardi. O'zbekistonning rasmiy matbuotida prezident Karimovning sog'lig'i muhokama etilmaydi. Ayni paytda O'zbekistonda navbatdagi prezidentlik sayloviga hozirlik ko'rilmoqda. Saylovdagi 4 ta nomzodning biri mamlakatni chorak asrda buyon boshqarib kelayotgan aynan Karimovning o'zidir. Sog'lig'i yomonlashgani haqida xabarlar tarqalishidan oldin, ya'ni 22 yanvar kuni
ilk yig'ilishini o'tkazgan Oliy Majlis Senatida yangi saylangan va tayinlangan senatorlar bilan uchrashgan prezident va prezidentlikka nomzod Islom Karimov o'zining 45 daqiqa davom etgan ma'ruzasida kerak bo'lsa yana 25 yil ishlashni o'z burchi deb bilishini aytgandi. 1 yilda bo'lmaydigan ishlarni 5 yilda, 5 yilda bo'lmagan ishlarni 10 yilda, 25 yilda hammasini joy-joyga qo'yishimiz men o'zimni burchim deb bilaman. Karimovning komaga tushgani haqidagi xabarlarni o'zbek rasmiylari shartlashmayotgan ekan, bu haqdagi xabarlarning qanchalik asosliligini bilish uchun Karimovni matbuotda ko'rinish berishini kutishga to'g'ri kelyapti.